Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talab bilimlar, tabobat ixlosmatlari. Imom Suyuti rahmatullohining tibbi nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda anatomiya va embriologiya mavzusini davom etib kelayotdik va bunda Alloh taoloning har bir a'zo, hid bilish bo'lsin, tan bilish bo'lsin, eshitish, ko'rish barchasi uchun alohida bir asab tolasini yaratganligi haqida so'z yuritdik va shu joyda to'xtagan edik. Mavzuni davom ettiramiz. Imom Suyuti shunday deydilar, davomida yozadilar. Alloh subhanahu va taolo inson a'zolarini shunday yaratdiki, mushaklar bor. Alohida mushaklarni suyaklarni biriktiruvchi qildi, a'zolarni ulab beradigan qildi. Uni ulash uchun maxsus paylarni yaratdi. Shunday qilib, pastki qismlarimiz miyamizdan uzoq, oyoq qo'llarimiz. Alloh taolo boshni maxsus bir bosh miya kosasiga joyladi. Undan chiqqan miya orqa umurtqadan orqa miya sifatida davom etadi. Pastga qarab umurtqadan ichki a'zolarga qarab sezgirlikni ta'minlovchi va pastki a'zolarga, qo'l oyoqlarga harakatni ta'minlovchi asab tolalarini demak chiqartirdi. Alloh subhanahu va taolo bu yerda miyaning ahamiyatini ko'rsatib berdi. Uni alohida bir miya kosasiga joyladi. Unga orqa miyani keltirdi, umurtqani ichiga joyladi. Ya'ni himoyalangan bosh va orqa miya mana shunda himoyalangan. Shunday qilib, u zot yurak va jigarning ahamiyatini ko'rsatib berdiki, uni ko'krak qafasiga joyladi. Barcha a'zolar o'zining muhim ahamiyatiga ega. Shu tufayli u zot uni suyaklar bilan himoya qilib qo'ydi. Ular jarohat olmasligi uchun. Alloh subhanahu va taolo miyani ichiga 3ta markazni joyladi. Biri bu peshona qismi. Bu insonni turli tafakkur qilishi uchun javob beradi. Ikkinchisi bu markaziy qismi. Bu bir narsaga javob reaksiyasini hosil qilish uchun. Uchinchisi bu ensa qismi. Ensa sohasiki u xotiraga javob beradi. Mana shunday qilib 3ta asosiy qismini aytib o'tmoqdalar. Alloh subhanahu va taolo yurakni hayot asosi qildi. Manbai qildiki, u ichki quvvatni hosil qiladi. Demak, yurak bizda ichki quvvatni hosil qiladi. Xuddi shuningdek, miya yordamida asab tolalari demak, his tuyg'uni hosil qiladi, o'tkazadi. His tuyg'uni o'tkazadi, a'zolarni harakatga keltiradi. Oq, yaltiroq arteriya qon tomirlari yurakdan chiqib a'zolarga hayot baxshida qiladi. Yurak, inson yuragi ichki quvvat va issiqlik manbai hisoblanadi. U urushdan to'xtasa, quvvat ham tugaydi. Alloh subhanahu va taolo og'iz burunni yaratdi. U orqali inson nafas oladi. Og'iz ichida ikkita yo'l bor. Biri havo o'tishi uchun, o'pkaga o'tishi uchun va ikkinchisi taom uchun. Qizilo'ngach orqali oshqozonga o'taydigan qismi. Alloh o'pkani yaratdi.
Havadagi kislorodni yurakka yetkazish uchun. Shu bilan yurakdagi quvvat yo'qolmasligi uchun. Og'izga kelsak, unda ikki qism bor. Bir qismi hid bilishga qaratilgan. Endi bu yerda hozir og'izda hid bilish deyilmoqda. Balki Ruscha shunaqa tarjima bo'lgandir, bilamizki, tan bilish asosan bu yerda. Hid bilish burunda, balki bu yerda og'izda deyilmoqda. Endi og'iz orqali burunga ham o'tadi. Davomini o'qiylikchi. Ikkinchi qismi shunday yaratilganki, havo yurakka o'tishi uchun. Hattoki og'iz to'liq yopiq bo'lganda ham havo o'tishi uchun. Inson uxlaganda, taomlanganda ham havo o'tib turishi uchun. Endi bu yerda yurakka deyilgan, aslida o'pkaga, o'pka orqali shu yurakka bemalol, demak, kislorod o'tishi uchun nazarda tutilgan, demak, bilvosita o'pka orqali yurakka o'tish nazarda tutilgan. Nosoglotka degan rus tilida ibora bor, o'sha burun halqum, o'sha yo'llarida bir vaqtni o'zida mana nafas olish deyilmoqda. Og'iz deb umumiy aytilayotgan bo'lsa ajab emas. Shunda demak bu narsani to'g'ri tushungan bo'lamiz. Agar og'iz shunday yaratilmaganida edi deydi. Tilimiz uxlagan vaqtimizda demak yo'lni to'sib qo'yib bizga qiyinchilik tug'dirgan bo'lardi. Og'zimiz doimo ochiq turishga majbur bo'lardi. Bunday holatlarda taomlanib bo'lmasdi. Ya'ni taomlanish vaqtida havo ichkariga o'tolmasdi. Bloklanardi. Bu narsa insonni nafas qisishiga yoki hattoki kichik bir taom bo'laklari ham og'izda turganda nafas ololmaslikka sababchi bo'lgan bo'lar edi dedi. Ya'ni Alloh taoloning bir mo'jizaviy yaratgan narsasiga qarangki, biz bir vaqtning o'zida og'zimizda taom turishiga qaramasdan biz nafas olamiz. Biz bilamizki, anatomik nuqtai nazardan o'sha yerda mana maxsus klapan vazifasini bajaruvchi xildoq borki, o'sha joyda demak nafas olgan vaqtda yoki taomlangan vaqtda mutanosib mexanizm ishlaydi. Taom iste'mol qilayotganda nafas yo'llari bir vaqtni o'zida biroz to'siladi. Yutinayotgan vaqtda taom qizilungachga o'tadi, nafas yo'llariga o'tmaydi. Inson shunday vaqtda gapirib, kulib taomlanganda yoki nafas olayotib suv ichganda ba'zi holatlarda tiqilish kuzatiladi o'sha mexanizmda. Demak, bir vaqtning o'zida klapan ochilib, suyuqlik yoki taom nafas yo'liga o'tib qolish holatlari ham bo'ladi. Lekin odatda bu narsa himoyalangan va ajoyib bir mexanizm bilan ishlaydi. Shunday qilib, Alloh miya va yurakni sezgi manbai qilib yaratdi. Harakat va hayot uchun barcha a'zolarga hayot baxshida qiluvchi qilib yaratdi. Demak, mana bu yerda ko'rmoqdamizki, ushbu gapda miya va yurakni yaratdi. Barcha his-tuyg'ular, harakatlar, hayotni, butun tanani hayotni ta'minlash uchun. Demak, mana shu ikkita muhim a'zo ekanligini ko'rsatmoqda. Shu gapni o'zida davomida u zot jigarni yaratdiki, u barcha a'zolar uchun oziqqa manbai bo'ladi. U demak, pulsatsiya bermaydigan tomirlar orqali amalga oshadi. Ya'ni tomirsiz amalga oshadi demoqda. Ya'ni tomirsiz deganda aynan biz bilgan arteriya, vena tomirlari emas, u yerda demak, pulsatsiya bermaydigan, luqillamaydigan tomirlar nazarda tutiladi. Biz bilamizki, jigarning o'zi bir ajoyib a'zo. Unda mana
aytib o'tamizki, o'sha oshqozon ichakdan kelgan ozuqa portal vena orqali, darvoza venasi orqali ichkari kirib boradi. Bir vaqtning o'zida u yerga jigar arteriyasi kirib boradi. Uni demak, ozuqaviy kislorodga boyigan qon bilan ta'minlash uchun jigardan esa safro ajralib ichakka qarab yuradi. İçkaride ise ciğerin içinde bazı azukalar parçalanıp dezintoksikasiya dedi. Toksinlerden, zaharlardan tozalanıp, parçalanıp, neytrallanıp özümüzge kere bölgen aksıllarını hasıl kılış cereyanı buladı. Demek kabul kılgen aksıllar maydalanıp aminokislatalar geçe özümüzge kereklı aminokislatalar ketmek ettikideki aksıllar hasıl buladı. Ve mana hozir jigarga kirayotgan tomirlarni aytdik, u yerdan esa arteriya gepatika o'tib, kapillyar venulalardan o'tib, o'zi oziqqa qoldiqlarini jigar venasi sifatida olib ketadi jigardan. Bu bir ajoyib bir mo'jizaviy a'zo, buni anatomik jihatdan olimlar qoyil qolishgan bir mo'jizaviy a'zo sifatida buyrak kabi jigarning demek tarifi mavjud. Bu yerda izoh uchun bu narsani aytib o'tdim. Shuni bilishlaringizni istadimki, bu yerda mana shu narsani demek muallif nazarda tutgan bo'lish kerak. Vallohu alam. Davom etamiz. Qachonki inson biror bir taom yer ekan, avvalo u lablari bilan uni ushlab ko'radi, labi bilan tatib ko'radi. So'ng kesuvchi tishlari bilan uni tishlab oladi. Undan so'ng qoziq tishlari bilan qirib oladi. Mana shundan so'nggina taom tilning ustiga tushadi. Barcha mana shu bosqichlarni o'tgandan so'ng taom oshqozonga tushadi. Endi bu yerda faqat qoziq tishlar deyilmoqda. Bilamizki, umuman tishlar orqali yaxshilab maydalanadi taom, til bilan aralashtirib orqaga, ya'ni keyingi qismga jo'natiladi til orqali. Agar shunchaki u to'g'ridan to'g'ri oshqozonga o'tganda edi, oshqozonda to'planib tiqilib qolishiga, mana shu qattiq massalar bilan tiqilib qolishiga sababchi bo'lardi. Mana shunday bo'lmasligi uchun Alloh taolo mana bizga tishlarni bergan, til berilgan, ya'ni hazmning birinchi bosqichi og'izda ro'y bermoqda. Shunday qilib dedi muallif, oshqozon ishlashda davom etardi. Lekin taom u yerda qolib ketardi ichkarida. Hazm jarayoni bizga yaxshi kechishi uchun suyuqlik kerak. Mana shunday holatda inson chanqaydi. Yana bilamizki, taomlanganda inson ba'zida chanqaydi. O'sha salgina suvlab turish kerak bo'ladi. Shunga mos ravishda oshqozon o'zidan issiqlik ishlab chiqaradi. Uning ishini ta'minlash uchun buning natijasida suyuqliklar chiqariladi. Unda o'zida mavjud bo'lgan suyuqliklar ishlab chiqariladi. Va mana shu mana sekretlar deymiz. Turli xil fermentlar, shiralar, oshqozon demak, kislotasi va hokazo, bular hammasi taomni hazmga tayyorlash. Taom so'ngida hazm jarayonida aynan mana shu suyuqliklar tufayli u maxsus bir axlatga aylanadi keyingi bosqichda, ingichka bir nozik bir yumshagan massaga aylanadi. Demak, oshqozon mana shu narsani ta'minlab berar ekan. Jigar bilan oshqozonning o'rtasida shunday tomirlar bor. Qaysiki taomni oshqozondan jigarga ko'chirib beradi. Transport vazifasini bajaradigan tomirlar haqida gapirilmoqda. Anatomik jihatdan to'g'ridan to'g'ri oshqozondan jigarga bir tomir o'tadi, shu taomni olib
kirib o'tadi deyish qiyin. Balki bu yerda umumiy oshqozon ichakdan jigarga o'tish nazarda tutilgan. Tarjimada balki asosiy matnda ham arabiyda ham oshqozon va jigar deyilgan bo'lsa, oshqozondan jigarga deyilgan bo'lsa ham, bu yerda umuman oshqozon ichak tizimi nazarda tutilyapti. Shuni izoh uchun aytish kerakki, oshqozondan keyin 12 barmoq ichak, mana ingichka ichak, bularda taomning o'sha asosiy qismi so'rilsa-da, yo'g'on ichaklarda suyuqlik qismi, mineral tuzlar so'riladi deb aytdik o'tgan darsda. Bütün o'sha oshqozon ichak tizimidan mezenterial masaliqo tomiri orqali jigarga darvoza venasi orqali bütün so'rilgan oziqlar ko'chadi. Bu narsa Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning so'zlarida ham namoyon bo'ladi dedi. Ya'niki shunday deganlar, oshqozon tananing saqlovchi bir qismiki, qon tomirlar aynan unga binoan to'ladi. Ya'ni qon tomirlar oshqozondagi oziqa orqali to'lib oladi deyilmoqda. Ushbu hadis keltirilgan Rasululloh alayhi vasallamdan. Jigar mana shu suyuqlik taomning asosiy suyuqlik qismini so'rib oladi. Aynan shunday tomirlardan oladiki, undan so'ng jigarda ikkinchi bosqich ro'y beradi. Bu bosqich aynan taomning qonga so'rilish bosqichi. Demak, mana bildikki, birinchi bosqichni biz oshqozon ichak tizimida dedik. Jigarga o'tgandan so'ng ikkinchi bosqich qonga so'rilish bosqichi nazarda tutilyapti. Ajoyib tarzda mana shunda qisqa lo'nda anatomiya, fiziologiya tushuntirib berilmoqda. O'sha zamonning tushunchasida taom qonga o'tgan zahoti barcha a'zolarga o'sha a'zolarning to'g'ri faoliyat olib borishi uchun yetarli miqdorda tarqatiladi. Ajoyib gap. Demak, Alloh taolo shunday qilganki, har bir a'zo to'g'ri faoliyat olib borishi uchun har bir a'zoning o'zining rizqi bor degandekda, har bittasining o'zining normasi bor, qabul qiladigan o'sha quvvatdan, oziqadan. Demak, tomirlar organizm har bir a'zoga unga yetarli miqdorda oziqani yetkazadi. Davomida shunday deyiladi. Oshqozonda qolgan taom uning eng oziqaviy qismi ichakdan o'tadi. Qoldiqlari yana davom etib, demak, jigardan yurakka o'tadi. Bu yerda kerakli darajada tozalanib, jigardan yurakka o'tadi deyilmoqda. Demak, yurak uchun oziqaning ham tozalangan kerakli miqdori aynan alohida bir qismi o'tadi. Undan so'ng yurakka. Bu uchun taom maksimal darajada yaxshilab maydalanadi. Ya'ni kichkina unsurlargacha maydalanib o'tadi, undan so'ng miyaga, u miya yetarlicha ish bilan shug'ullanishi uchun, so'ng suyaklarga, ular mustahkam va quruq bo'lishi uchun. Demak, bu yerda mana oziqalar ma'lum bir ketma-ketlikda, uning tozaligi qolganlari bir boshqa a'zolarga yetkazib berilgandek, birinchi mana yurak, jigardan yurakka, keyin o'pkaga, miyaga, suyak to'qimalariga. Xuddi negadir menga xayolimga neft fraksiyalari keldi. Neftning bir qancha fraksiyalarida tozasidan 2-chi, 3-chi, 4-chi keyingi bosqichlarida oxirida mana smola degan narsa qoladi, uni ham foydalaniladi. Xuddi quruq qismi asfaltlarga foydalangandek, bu yerda o'sha quruq qismi oxiri suyaklarga borar ekan, mustahkamlik, quruqlikni ta'minlash uchun. Undan oldingi har bir fraksiya, har bir bosqichdagi qismi ma'lum bir a'zolarga, ularga aynan kerakli bo'lgan qismi yetkaziladi. Ajoyib bir mo'jizaviy mexanizm. Subhanalloh deysiz.
Mana shu joyda ushbu darsimizni yakunlaymiz. Juda qiziq joyida inshaalloh buni davomini yana keyingi darsda olib boramiz. Vaqtimiz 20 daqiqaga yetib boribdi. Xato kamchiliklar bo'lsa kaminadan darslarimizni davom etishlaringizni so'rab qolamiz. Barcha yutuqlar Allohning inoyatidan. Alloh taolo ilmimizni ziyoda aylasin, foydali ilm olishligimizni nasib aylasin, manfaatli qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.